Yalaqlarning ta'rifiga ehtiyojim yo'q. Jahongir Otajonov Yulduz Usmonovaga javob qaytardi. Yulduz Usmonova nima degandi? Tuya hammomni orzu qildi degandi. Shunga nima deysiz? Daji nimadir deyishgan arzimaydigan holatlar. Bu odamlarni soatdan kimligini 30 yil davomida biladi hamma. Yalaqlarning ta'rifiga ehtiyojim yo'q. To'g'ri, general bo'lishi qilmagan askar askar emasdir. Gapga qo'shilaman. Albatta beg'ubor. Harakat bilan hozirgi holatimizga erishdik. Zotan hech kim yordam bermadi. Hech kim. Kerak bo'lsa ota-onamiz sizlar nima sizlar ota-onamiz kerak bo'lsa qarshi chiqdi. O'zbekistonda har 100 xo'jalikka nechta avtomashina to'g'ri kelishi aytildi. Davlat statistika qo'mitasi uy xo'jaliklari tanlama kuzatuvlari ma'lumotlariga asosan 2020-yilning yanvar-dekabr oylarida har 100 ta uy xo'jaligiga 49 ta yengil avtomobil to'g'ri kelmoqda. Ma'lumot uchun 2010-yilda 21 ta, 2015-yilda 42 ta yengil avtomobil to'g'ri kelgan. Avvalroq sobiq ittifoq respublikalari ichida avtomobillar soni bo'yicha 3-chi o'rinda turishi ma'lum qilingan edi. Sirdaryoda iste'molga yaroqsiz deb topilgan 210 kg go'sht mahsuloti yo'q qilindi. Sirdaryo tumani hududida joylashgan Sirdaryo yo'l patrul xizmati maskanida to'xtatilgan Isuzu ichida iste'molga yaroqsiz go'sht mahsulotlari borligi aniqlandi. Ma'lum qilinishicha Sirdaryo yo'l patrul xizmati maskanidan harakatlanib o'tayotgan Buxoro viloyati G'ijduvon tumanida yashovchi fuqaro boshqaruvidagi Isuzu viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi hamda patrul post xizmati karantin guruhi xodimlari tomonidan to'xtatilib tekshirilgan. Tekshiruv davomida mashinada 210 kg go'sht mahsulotlari borligi aniqlangan. Ushbu go'sht mahsulotlari iste'molga yaroqliligini tekshirish uchun viloyat markazidagi laboratoriya tekshiruvlaridan o'tkazilgan. Tekshiruv natijalariga ko'ra mazkur go'sht mahsulotlari insonlar iste'moli uchun yaroqsizligi aniqlanib, viloyat ichki ishlar boshqarmasi patrul post xizmati karantin guruhi xodimlari tomonidan hujjatlar rasmiylashtirib, tegishli tartibda yo'q qilingan. Holat yuzasidan to'plangan hujjatlar qonuniy chora ko'rilishi uchun Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Sirdaryo viloyat boshqarmasiga topshirilgan. Eron-Afg'on chegarasida kuchli portlash yuz berdi. 500 ga yaqin benzovoz yonmoqda. 13 fevral kuni Afg'onistonning Eron bilan chegaradosh hududida Hirot viloyatidagi chegara punktida yuzlab benzovoz portlagan. Ma'lumotga ko'ra, Eron hukumat yong'in joyiga chegara orqali o't o'chirish va tez tibbiy yordam mashinalarini yo'llagan. Mahalliy aholi to'polondan foydalanib, vaziyat nazoratga olinmasdan oldin chegarani ommaviy ravishda kesib o'ta boshlagan. Hirot viloyati gubernatori Vohid Katalining so'zlariga ko'ra, u yong'inni o'chirishda Eron hukumati va mamlakati joylashgan NATO kuchlari va vakillaridan yordam so'rashga majbur bo'lgan. Gubernator agar uni o'chirish bo'yicha tezkor choralar ko'rilmasa, yong'in viloyat elektr ta'minoti tizimiga jiddiy zarar yetishidan xavotirda. Hirot gubernatori matbuot kotibining so'zlariga ko'ra, 500 ga yaqin avtomobil yongan, hozirda yong'in nazoratga olingan. Mashinalarning 70 tasi Eronniki ekani aytilmoqda. Hodisada kamida 70 kishi jabrlangan. Eron tomoni vaziyatni nazoratga olish uchun 21 ta o't o'chirish va 20 ta tez tibbiy yordam mashinasini yuborgan. Hirot savdo-sanoat palatasi rahbari Yunus Qozzodaning so'zlariga ko'ra, yong'in millionlab dollar zarar yetkazgan. Dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra, yong'in 50 million dollardan ziyod zarar yetkazgan bo'lishi mumkin. AQShda etga 5 million dollar meros qoldi. AQShda etga 5 million dollar meros qoldi. AQShning 84 yoshli fuqarosi Bill Doris vafot etdi. Doris o'limidan oldin rasmiylashtirgan vasiyatiga ko'ra, uning Border Collie zotli Lulu raqabli kuchugiga 5 million dollar meros qolgan. 8 yoshli etga marhumning qo'shnisi Marta Berton qarab turadi. Marta etga qoldirilgan millionlardan foydalanishga huquqli yagona inson. Faqat har oy Luluning xarajatlariga ishlatiladigan barcha to'lov kvitansiyalarini notariusga taqdim etib turishi shart. Barcha soliqlar to'langanidan so'ng qancha pul qolishi hozircha noma'lum. Dorisning qo'shnilari u juda boy bo'lganini ta'kidlashmoqda. Demak, soliqdan ortgani ham bitta itni boqishga bemalol yetadi. Marta Berton ham qarib qolgan. Mabodo u ham vafot etgan taqdirda pullarning taqdiri nima bo'ladi? Itga kim qaraydi? Bu noma'lum. Amerikada koronavirusdan emlanganlar yana shu kasallikka chalinmoqda.
AQShning Oregon shtatida kamida 4 kishi 2 dozada emlanganiga qaramay koronavirus bilan kasallandi. Qayd etilishicha 4 tala holatda ham kasallanganlar yoki hech qanday alomatlarni sezmayapti yoki kasallik yengil tarzda o'tmoqda. Bundan tashqari koronavirusga chalinganlarning barchasi infeksiyaning mavjudligi emlanish jarayonidan 14 kun o'tib aniqlangan. Biz yuqumli kasallik manbasini aniqlash bo'yicha mahalliy hokimiyat va sog'liqni saqlash mutaxassislari bilan ishlayapmiz, deydi Oregon shtati sog'liqni saqlash departamentining mas'ul xodimi. Aniqlik kiritilishicha xuddi shunday holat Shimoliy Karolina shtatida ham qayd etilgan. Federal va mahalliy hokimiyat organlari ma'lumotlari asosida Jons Hopkins universiteti qilgan hisob-kitoblarga ko'ra, qo'shma shtatlarda 50 milliondan ortiq dozada vaksina ishlatilgan. 12 milliondan ortiq odamga har ikkala kerakli dozadan dori yuborilgan. AQShda jami 27.5 milliondan ortiq koronavirus bilan og'rish holatlari aniqlangan, ularning 484 mingdan ortig'i vafot etdi. AQSh koronavirusga chalinish va undan vafot etish bo'yicha dunyoda birinchi o'rinda turibdi. Yaponiyada kuchli zilziladan jabrlanganlar soni 100 dan oshdi. Yaponiyada yuz bergan kuchli zilzilada jabrlanganlar soni 100 nafardan oshib ketdi. Millionga yaqin uy elektr energiyasidan uzilib qoldi. Seismologlar zilzila kuchini 7.3 ball deb baholayapti. Yer osti silkinishining epimarkazi Tinch okeanida 55 km chuqurlikda bo'lgan. Zilzila kuchini Fukusima va Miyagi prefekturasi aholisi sezgan. Tokioda ham 4 balli zilzila qayd etilgan. Hukumatning ta'kidlashicha Kanto va Tohoku hududlarida qariyib 1 million uy elektr tokisiz qolgan. Favqulodda vaziyatlar guruhlari ertalabgacha muammoni bartaraf etishga muvaffaq bo'lgan. Fukusimada bir necha yuzta bino hamon elektr ta'minotisiz qolyapti. Miyagi, Fukusima, Ibaraki, Totigi, Saitama va Tiba prefekturalaridan jabrlanganlar haqida ma'lumot olingan. Mamlakat bo'ylab jami 14 kishi jarohatlangan. Poytaxt atrofidagi atom elektr stansiyalarida favqulodda vaziyatlar yoki radiatsiya sizish aniqlangan. Fukusima 1 va Fukusima 2 AESlarida silkinish natijasida oz miqdorda radioaktiv suv sachragan. Yaponiya bosh vaziri Yoshihide Suga seismologlar bir nechta silkinishlar bo'lishi mumkinligidan ogohlantirganini aytib, aholidan uyda qolishni so'ragan. Shu bilan birga Yaponiyaning Milliy meteorologik idorasi hozirgi zilzila 2011-yilda Fukusima 1 AESda avariyaga olib kelgan voqeaning oqibati bo'lishi mumkinligini taxmin qilmoqda. Usmonovning kompaniyasi O'zbekiston energetika kompleksini raqamlashtirishda ishtirok etadi. Rossiyaning ko'p tarmoqli IT tuzilmasining ishchi guruhi Toshkent shahriga tashrif buyurdi. Ushbu kompaniya O'zbekiston Respublikasining yoqilg'i energetika kompleksini raqamlashtirish konsepsiyasi va yo'l xaritasini ishlab chiqadi. Qayd etilishicha, joriy yilning 11 fevralida bo'lib o'tgan ochilish yig'ilishida O'zbekiston energetika vaziri Alisher Sultonov ushbu vazirlik tomonidan nazorat qilinadigan energetika kompaniyalari rahbarlari, shuningdek vitse-prezident Stanislav Kiselov va ushbu kompaniyaning transformatsiya bo'yicha direktori Екатерина Земского ishtirok etgan. Stanislav Kiselovga ko'ra, kompaniya tarkibida O'zbekistonda amalga oshirish kutilayotgan raqamlashtirish kabi jarayonlarda qatnashib, tajribaga ega bo'lgan 120 nafar mutaxassis bor. Bizning kompaniya tizimi ushbu vazifani muvaffaqiyatli uddalash uchun yetarli darajada texnik yechimlar va tajribaga ega. Bunga metallurgiya va neft qazib olish sohalarida sanoat korxonalari uchun raqamlashtirish bo'yicha loyihalarda to'plangan bilim va tajriba kiradi. O'zbekiston energetika vazirligiga bizga ishonch bildirgan uchun minnatdorlik izhor etamiz va uni to'la oqlashga harakat qilamiz, deydi rasmiy, deyiladi rasmiy bayonotda. Ma'lumot o'rnida X Holding va O'zbekiston Respublikasi energetika vazirligi o'rtasida xizmatlar ko'rsatish bo'yicha shartnoma 2020-yilning 15-dekabr kuni Moskvadagi O'zbekiston elchixonasida imzolangan. Hujjatni kompaniya rahbari Anton Cherepinnikov va O'zbekiston energetika vaziri Alisher Sultonov imzoladi. Ma'lumot uchun, rossiyalik milliarder Alisher Usmonovga tegishli bo'lgan USM Holding kompaniyasi 2020-yilda X Holdingning 100% aksiyalarini sotib olgan. X Holding tarkibiga 5 ta subholdingga birlashtirilgan 27 ta kompaniya kiradi.